Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Unda deputatlar mamlakat ijtimoiy-iqtisodiy hayotida amalga oshirilayotgan islohotlarni huquqiy jihatdan ta'minlashga qaratilgan bir qator qonun loyihalarini ko'rib chiqdilar. Parlament a'zolarining qizg'in muhokamasiga sabab bo'lgan loyihalardan biri to'y, maraka va boshqa marosimlarni o'tkazish tartibini buzganlik uchun belgilanayotgan javobgarlik bilan bog'liqdir. Tafsilotlar Bahor Ahmedova reportajida. Dastlab deputatlar mahalla tizimi xodimlari kunini belgilash to'g'risidagi qonun loyihasini ko'rib chiqdilar. Ushbu loyiha jamiyatda ijtimoiy-ma'naviy muhitni sog'lomlashtirish va qonun ustuvorligini ta'minlashda mahalla institutini mutlaqo yangi darajaga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon ijrosini ta'minlash maqsadida ishlab chiqilgan. Mazkur qonun loyihasi bilan 22 mart sanasini mamlakatimizda mahalla tizimi xodimlari kuni etib belgilash taklif qilinmoqda. Savol-javoblar muhokamalaridan so'ng mazkur qonun qabul qilindi. To'y, maraka va boshqa marosimlarni o'tkazish tartibini buzganlik uchun javobgarlik belgilanmoqda. So'nggi vaqt odamlar orasida hamda ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p bahs va muhokamalarga sabab bo'lgan bu masala O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasiga taklif etilayotgan normada o'z aksini topgan. Bahs munozaralarida ba'zi deputatlar to'ylar, oilaviy tantanalar, maraka va marosimlar o'tkazish tartibini buzganlik uchun ma'muriy javobgarlikni aholiga emas, balki to'yxona, kafe va restoranlar egalari uchun kuchaytirish lozimligini ta'kidladi. Boshqa deputatlar esa ko'zda tutilayotgan jarima miqdorlarini yanada keskin oshirish bu boradagi tartib intizomni ta'minlashda muhim omil bo'lishini qayd etdi. Qonun loyihasi deputatlar tomonidan avval konseptual jihatdan so'ng modda-modda ko'rib chiqildi va qabul qilindi. Majlis davomida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining inson huquqlari bo'yicha vakili Ombudsmanning 2019 yildagi faoliyati to'g'risidagi hisobot ham eshitildi. Hisobotda aytilgandek, Ombudsman huzurida Milliy preventiv mexanizm instituti joriy etildi. Hozir siz bizda preventiv qonun haqida gapirdik, uning ijrosi haqida so'z ochdik. Mana shunday konkret holatlarda ombudsmanning qudrati nimaga yetadi? 138-da siz aytgan masala bo'yicha murojaat bo'lgan, bu yerda o'shani hammasi bosh prokuraturaga kiritilgan. Ombudsman mana shu qonunsizliklar bo'lganini aniqlab prokuraturaga murojaat qildi yoki Oliy sudga murojaat qildi. E'tiborga olindimi bu murojaatlar yo'q. Va bu yerda mana bizga kelgan ma'lumotlar shunday. Jinoiy ish qo'zg'atishni rad etish to'g'risida 4 ta qaror bekor qilingan va qo'shimcha tergov yuborilgan. Bu masalalar bo'yicha bizga kelayotgan javoblarda o'sha ko'proq bu qilayotgan murojaatlar isbotlanmadi degan javob bo'ladi-da. Tushunarli. Xalq uyi vakillari shuningdek qimmatbaho metallar va qimmatbaho toshlar to'g'risidagi qonun loyihasini ko'rib chiqdilar. Ushbu qonun loyihasi deputatlar tomonidan birinchi o'qishda konseptual jihatdan qabul qilindi. Majlis kun tartibidan o'rin olgan yana bir hujjat O'zbekiston Respublikasining shaharsozlik kodeksini tasdiqlash haqidagi yangi tahrirdagi qonun loyihasi yuzasidan ham muhokamalar bo'lib o'tdi.